Sizga mazza deb qo'yishadi. Menga chindan havas qilganlar, mazza qayda xo'p bilishadi, военный ga xotin bo'lganlar. Bir marta ham ko'rmasdan tegib, 5 oy o'tgach ko'rishdik, qarang, to'y bo'lguncha to'rt bor uchrashib, to'ydan keyin tanishdik arang. 20 kun o'tdi to'ydan so'ng. Tashlab ketdi Toshkentga tomon, qolaverdim chillali kelin, chimildiqda holati yomon. Chilla chiqqach ketdim Toshkentga. Dilda bayram, yetdik Erjonga, xursandchilik boshlanmay turib, jo'nab ketdi er poligonga. Obbo dedim, 3 oy poyladim. 3 kunda bir kelardi arang, biz homilador bu vaqt ichida bo'lib qoldi ko'ylaklar tarang. Yaxshi ota bo'laman derdi erginamiz tilaklarida. Navbat kutib bir o'zim yolg'iz shifoxona yo'laklarida. So'ngra ketdim qishloq tomonga. Olib kelay deya chaqaloq, erdan yurib 4 oy uzoqda, stress sabab bo'ldim baqaloq. Bozor uchar zimmada bari. Kasal yotish sira mumkinmas, bir gap aytsam to'liq ishoning, rost harbiy, bizdek harbiy emas. 4 oy o'tar, 5 oydir balki, ikki bola qo'lda jomadon, Toshkent, Chirchiq va Qamashining o'rtasida yuramiz sarson. Kutishlardan iborat hayot, sog'inchlardan iborat ko'ngil, yorga kelsak ona sog'inchi, ona desang yorni poylar yo'l. Sizga mazza deb qo'yishadi. Menga chindan havas qilganlar, mazza qayda xo'p bilishadi, военный ga xotin bo'lganlar. Ammo shukur, bariga shukur. Yorim, faxrim, orzuga qanot, shirin tashvish, turli sarguzasht, shular sabab go'zaldir hayot. Chindan shukur, boriga shukur.